Salom hammaga. Bu Texnogo kanali. Bugun gaplashadigan zo'rimiz Xbox Series S. Microsoft kompaniyasidan ishlab chiqarilgan Xbox afzalliklarini hozirgi kunda aytib o'tib ketaman. Ko'rib turganingizdek, qo'limda Xbox Game Pass Ultimate degani bor. Bu podpiska 1 oylisi bor, 3 oylisi bor, 6 oylisi bor va 1 yillisi bor. Qo'limdagi 1 yilli bunu ben o'tgan yili sotib olganman, o'zimga podpiskasini sotib olganman. Buni eng katta afzalligi Xbox Game Pass Ultimate'da podpiska sotib olsangiz 300 tadan oshiq o'yin bo'ladi bazasida va shu bazasida o'sha xohlagan o'yiningizni istashga qo'yasiz bemalol. Va narxiga keladigan bo'lsangiz, bir yilingizni sotib oladigan bo'lsangiz, oyiga chaqqanimizda 33 mingdan to'g'ri kelyapti. Bu juda ham arzon. Va 12 oylikni hisoblasangiz, 400 ming so'mga 12 oyga sotib olasiz. Ichida 300 ta o'yini bor. Va har oy 6 ta yetti o'yin beradi. Bu juda ham zo'r. SSD NVMe M.2, juda ham Skarena bilan ishlaydi, tez ishlaydi, o'yinlar juda ham tez kiradi. Shu tarzda hozir Series S'imizni sizlarga necha sekundda yoqilishini sizlarga hozir ko'rsatamiz. Hozir Xbox'imizni to'liq o'chirdim. Joystick'dan ham bir seri bo'ladi. Uje yoqib o'tiribdi. Uje mana o'chdi Xbox'imizni. Yoqamiz. Yondi. Mana CPU'ni qo'ydim. Girma 3 sekundda yondi. Juda ham zo'r. 1 minut ham bo'lmadi. Oldingi pakalarni igrovoy pristavkalar 1 minut, 2 minut, 3 minut ham borardi. Ya'ni o'yinga kirganingizda zagruzkasiga 4-5 minut vaqtdan ketadi. Hozir yonishini o'ziga 23 sekund vaqt ketdi. Hozir mana hamma o'yinlarga kirib olamiz. Xbox'da nima o'yinlar borligini ko'rayotgan bo'lsangiz, eski o'yindan tortib, yangi o'yingacha bitta zo'r yana afzalligini bu Series S oxirgi paketini o'tib ketdim. Undan oldingi versiyalar Xbox One, One X, keyin Xbox 360 bo'lardi. Endi ko'rib turganingizdek, Xbox 360 o'yinlarni ham o'ynaysiz. 4 ta paketlarni o'yinga o'ynaysiz. Hozirgi chiqayotgan o'yinlarni ham va bundan oldingi 5 yil, 6 yil oldingi o'yinlarni ham o'ynaysiz. Juda ham zo'r. Mana ko'rib turganingizdek, mana Assassin's Creed, Battle Pitlarni hamma chasdi, Deadmanda, keyin Crysis'lar bor, yangi o'yinlari, Dead Space'lar esingizda bo'lsa, Sonic'lar bor. Ko'rib turganingizdek, juda ham ko'p o'yinlar, Far Cry 5, Fallout'lar bor, Fable bor, FIFA 22 bor, FIFA 22 yaqinda qo'shdi Game Pass'ga. Forza Horizon'lar bor, Gears'lar bor, Gears hamma chastlari bor. Halo'lar bor, Hellblade bor, Hitman'ni eslasangiz, Hitman ham bor, Hitman 3 ta chasti ham bor, bitta Just Cause'lar bor. O'yinlarni qaranglar, to'liq vaqti juda ham ko'p. Mana o'yinni eslasangiz kerak, Medal of Honor Reborn 360 ga chiqqan o'yin, lekin Series S'da ham o'ynaysizlar. Bemalol. Judayam ko'p o'yinlar. Xohlaganingizni sizgacha qurasiz. Ko'rib turganingizdek, mana Galaktika qo'riqchilarini ko'rgan bo'lsangiz kerak. Marvelning muxlislari juda ko'p, kinolarni juda ko'p ko'rishadi-yu. Mana shuni ham o'yinni ham chiqazgan. Galaktika qo'riqchilari. Bu ham yaqinda chiqqan o'yin. Buni ham Game Pass'ga qo'shib yuborishdi. Va Mistitli ham bor oxirgi qismi o'yin. Xulosadan o'rtoq qancha o'yinlar bor. Juda ham ko'p o'yinlar Game Pass'da. Buni tugat, o'ynab tugata olmaysiz, to'g'risi. Chunki nimaga desangiz, har oy o'yin beradi, ya'ni 6 ta o'yin beradi. Hozir sizlarga savol tug'ilishi mumkin, Game Pass'ga ham Xbox eksklyuziv o'yinlarni qo'shadimi desanglar, haqiqatdan qo'shadi. Xbox'ga eksklyuziv o'yinlari, mana hozirgi kunga chiqqan o'yinlari, keyin bundan keyingi chiqadigan o'yinlar, 2022 yil, 2023 yil chiqadigan o'yinlar bor. Ko'rib turganingizdek, eksklyuziv o'yinlarni nimadan ajratsanglar, qayerdan ajratsanglar bo'ladi desanglar, misol uchun Halo'ga kiradigan bo'lsak, Halo 2021 yil chiqqan. Tepasiga yozib qo'yadi qaysi kompaniyadan chiqqanligiga Xbox Game Studio. Bu eksklyuziv o'yin hisoblanadi. Faqatgina Halo emas.
misal üçün Gears'la var. Gears'de Gears 5'de 2020 yılı çıkan bu an Xbox Game Studio Game Studio'ya tegishli Xbox ekskluziv oyunu hisoblanadi. İ buna hozir internetini bezprovodnoy qilib ulab olganmiz. Bezprovodnoy ham Wi-Fi ishlaydi. Hozir sizlarga mana o'yinga kirib ko'rsatamiz qancha vaqtda zagruzka qiladi. O'rtoqlar mana o'yinga kirdi, sekundlar ham yoqib oldi. Agar da internetingiz bo'lmasa, o'z internet orqali o'ynaladi, sababi chunki Game Pass'ni ko'rish kerak, bazasini ko'rish kerak. Agar internetingiz bo'lmasa, o'yinga kirmaydi umuman. Mana o'yinimizga ronda 1 minutda uje kirdi o'rtoqlar. Bu haqiqatan zo'r natija. O'ynab ko'ryapman. Ko'rayotgan bo'lsangiz, umuman qochish degan narsani umuman ko'rmayman, sezmayman. Juda ham sirli. Ko'rib turganingizdek. Ishlash juda ham tez. Mana hozir sizlarga FIFA 22 ni ko'rsatamiz, oxirgi futbolni qancha vaqt o'tirsangiz. FIFA 22 ga hozir kirdi. Hozir Batman o'yiniga to zagruzkasi bilan o'yinni kirguncha 1 minut vaqt ketdi, lekin hozir o'zida o'yin kirishining o'ziga 15 sekund vaqt ketdi ko'rgan bo'lsangiz. Qirq sekund o'rtada kiryapti o'yinga. Yo'ldirib qo'y. Joystickning o'ziga ham navlanib keladi, sababi har xil o'yinlar chiqqandan keyin har xil vibratsiyalar qo'shiladi. Hammaga xayr, bu Texnogo kanalida keyingi videolargacha ko'rishguncha.